Bismillah, elhamdülillah, salatu selamu ala rasulillah. Savol: Allohning sifatlarini ta'bir qiladiganlar haqida, qo'lni qudrat deydiganlar va boshqa sifatlar, buni aqidat tahoviyada, aqidatul vasitiya kitobida sharhlarida o'qiganmiz debdilar. Haqiqatda Muhammad rahimulloh shunaqa deganlar, ya'ni Allohni ism sifatlarini ta'bir qiluvchilar aslida bular tahrif qiluvchilar deyiladi. Allohning sifatlarida to'rt narsadan yiroq bo'linadi: tavildan, tahrifdan, ta'tildan va tamsildan. Bu gaplar hammasi to'g'ri inshaalloh. Ammo nega bu nimalar kofir deyilmaydimi desa, ya'ni shu sifatni ta'bir qiluvchilar va bularni kofir demaganlarchi, ularda ham kofir deyilmaydimi desa, bu sifatlarni ta'bir qiluvchi odamlarda agar ash'ariylar, maturidiylar deydigan bo'lsak, aksar ahli sunna va jamoa ulamolari ularni kofir demagan. Ash'ariylar, maturidiylar e'tiqodini aksar ahli sunna va jamoa ulamolari kofir demagan. Biz bu borada ahli sunna va jamoadan chiqib ketmasligimiz kerak. Ularni aksar ahli sunna va jamoalar, balki jumhur desak ham bo'laveradi, kofir demaganmi, ularni kofir deyilmaydi. Ular mubtadiyalar, bid'atchilar deyiladi. Masalan, Shayx Islom Taymiyyah rahimahulloh o'zlari ham shularga katta-katta raddiyalar bildirib, yoki Ibn Qayyim rahimahulloh, lekin ularga takfir chiqarmagan shular ham. Biz bu borada shu imomlarni yo'ldan yurishimiz kerak bo'ladi. Endi bu nimaga yuraveramiz imomni yo'ldan, ko'r-ko'rona desa, ko'r-ko'rona emas. Balki ularda takfir berishlikdan bizni to'sgan narsa, ularda katta shubhalar borligi. Bu oddiy shubhalar emas, lug'aviy va shar'iy shubhalar bor ularda. Masalan, o'sha qulni qudrat deydiganlarda haqiqatda qulni qudrat deb ishlatiladi arab tilida. Lug'aviy shubhada bu, ular takfirini to'sishligiga bizga sabab bo'ladi. Lug'aviy shubha bu. Yoki shar'iy shubhalar ham bor deganligi, masalan, ular Alloh taologa bu bilan go'yoki tashbih qilib qo'ymaylik degan ma'noni maqsad tutadi. Va masalan, shariatda ham qo'lni qudrat deb ishlatilgan nuqtalar bor-ku deb dalil keltirasiz sizga. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etganlarida, vafot etishlarida aytganlarki, asra ukunna lihaqon bi atol ukunna yadan. Xotinlarga aytganlar: sizlarni menga eng tez yetadiganlaring, ortimdan eng tez yetadiganlaring, menga eng tez yetadiganlaring qo'llaring eng uzunlaring deganlar. Qo'llaring eng uzunlaring. Oysha onamiz aytganlar, Rasululloh vafotdan keyin biz ayollar hammamiz devorga qo'limizni qo'yib o'lchab chiqardik, qaysimizni qo'limiz uzunroq ekan deb. Keyinchalik bizni ichimizda eng birinchi vafot etgan Zaynab bo'ldi degan. Shunda biz bildikki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana bu qo'l deganda haqiqiy qo'lni nazarda tutmagan ekan, ne'mat qo'lini nazarda tutgan ekan. Chunki eng ko'p odamlarga ne'mat beradigan, yaxshilik qiladiganimiz Zaynab edi, shuni nazarda tutgan ekan deyishgan. Ular aytadiki, mana arab tilida bormikan qo'lni ne'mat, qudrat deb tushunishlik deydi. Ana shu shubhalar bor. Aslida bu dalil chiqmaydi unga ulardan. Nega desa, bu hadisni o'zida mana onalarimiz birinchi aytganda qo'l deganda haqiqiy qo'lni tushunib turganligini qarang. Haqiqiy qo'lni tushunyapti mana. Haqiqiy qo'lni tushunayotganligi da'vat qilyaptiki, shariat bir gapni gapirsa, shuni haqiqiy lug'aviy ma'nosi tushunish kerak. Ammo uni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nargi majoziy ma'noda aytganliklarida, uni bizga keyin voqelikda ko'rganimizda bu aniq bo'ldi. Xuddi shundek, siz kevorib endi Allohning qo'lini qudrat demoqchi bo'lsangiz, go'yoki men voqelikda ko'rib kelganman degandek bo'lib qolasiz. Haqiqiy emas, majoziy bu degandek bo'lib qolasiz. Men hozir raddiya tarzida aytayapman bularga buni. Haqiqiy qul emas, bu majoziy qul deydiganlar shunaqa degandek bo'lib qoladi. Ummatul mu'minin qachon bildi uni haqiqiy yoki majoziy ekanligini? Qachonki ko'rganda bildi voqelik bilan. Siz ham hali ko'rib kelmagansiz haqiqiy majoziymi, shuning uchun majoziy deyishga haqqingiz yo'q, asliga qaytasiz. Asl nima? Haqiqiyligi deyiladi. Uchinchidan, xo'p, aytaylik, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu ayollarda qo'l deganda majoziy qo'lni iroda qilgan ekanlar. Lekin bu haqiqiy qo'li yo'q degani chiqdimi? Ya'ni kim aytdi shu gapni? Rasululloh majozini istadilar, lekin haqiqiy qo'l yo'q degan gap chiqdimi? Yo'q. Haqiqiy qo'li ham bor edi-ku ularda. Faqat shu o'rinda o'sha haqiqiy qo'l istalmabdi-kan, majoziy qo'l istalibdi-kan deyildi. Shuning uchun qayerdan olyapsizlar sizlar haqiqiy qo'l yo'q degan gapni? Faqat ahli sunna va jamoa e'tiqodida nima? Allohni haqiqiy deganda mana odamnikidagi qo'l emas, o'ziga xos ravishdagi haqiqiy qo'li deyiladi, isbot qilinadi. Men bunday aytmoqchi bo'lganligim, ularda mana shunaqangi katta shubhalari bor. O'sha shubhalar ulardan daf qilinishlik kerak.
Şunun için hem mesela şuna hangi şubhalar bugün vasıfetlerde tevil kıyan ulemalar bugün hatta ki. İbn-i Hacer Rahimullah bazı sıfetleri tevil kıyan. İmam Nevi Rahimullah bazı sıfetleri tevil kıyan. Ne ki öyle aşari bulmayan. Şunu hem itibar yapıp koyuyorlar. Hazır ki bu aşari matodi men diyorlar. Kelip yapar yaptı ki İmam Nevi aşari bugün deydi. İbn-i Hacer aşari bugün deydi. Ulan kamaz. Ular ahlisinin aval cema yoldaki adamlar bugün. Bazı sıfatlarda tabiri kirip gitip koyan. Ular da hatası buladı. Bu bulamalar aşari matodi diye elham kalmaydı. Lekin biror kishi ularga mana shu sabab takfir chiqarmagan chunki mana takror aytibman katta shubhalar bor bu yerda. Eda tabatul ihtimal saqatul ihtijaj shariatda qoida bor. Bir narsa shubhalik ehtimollik bo'lib qolsa u hujjatlikka yaramaydi. Vallohu a'lam.